been fucking hoes and popping pills, man, I feel it's like a rockstar. I've been fucking hoes and popping pills, man, I feel it's like a rockstar. Salom do'stlar, kanalimga xush kelibsiz. Mana oxirgi kun, ya'ni eng oxirgi ko'rgan vlogingiz kunida olyapman, ya'ni 10-sentyabr kunida. Bugun xudo xolsa ketamiz. Yana hozir yana 1 soatlardan keyin yo'lga chiqamiz. Oxirgi marta ko'rgan vlogingiz bilan kiyimi bir xil, chunki bir kunda olyapman ikkita vlogni. Mana hamma yuklar shuyda turibdi. Amerikaga bormagan opam bor. Meni sog'inasizmi? Sog'inaman. Tez-tez kelibdi ukajoni. Men bir o'zim qolyapman. Men ketaman endi. Endi tushmayman vloglarga. Endi vloglarga tushmaysiz. Shu. Ketyapmiz. Ey, Amerikalamiz ketyapmiz. Aya, qanday taassurotlar? O'zbekistondan ketgingiz kelyaptimi, yo'qmi? Voy, taassurotlar deb yedingda sen ham. Yo'q, ketgim kelmayapti. Lekin ketish kerak do'stlar. Vaqt keldi. 3 oy. Aya, ravna 100 kun yuribmiz, bilasizmi? 100 kun yuribmiz. Ismayapti, hech qisi. Yutorni toshna ravna 100 kun yuribmiz O'zbekistonda do'stlar. Mana opam ham xudo xolsa, xayrlashimiz ham shart emas, ha? 6 kundan keyin boraman. 6 kundan keyin orqamda yeta, bo'pti, bunday qilib qo'ysak ham yeta. Bo'ldi. Mana do'stlar, ikkita katta jiyanlarim men ketyapman Amerikaga otash. Men bilan ketmaysanmi? Bu jiyan ismi Otabek, bunisi Samir. Sen ketmaysan men bilan? Nimaga? Dadam bilan qolaman. Tog'ajon, sog'inamiz de. Hotdoglar kim beradi? Men hotdoglar dadam beradi. Ya men oberadim, har kuni hotdog beradi. Men dadam beradi. Men ketaveraman Amerikaga. Sog'inmaysan? Sog'inmaydi, mana pochcham. Endi kim olib beradi senga hotdogni? Dadam beradi, ha? Men hotdogni olib beradim, men ketaveraymanmi? Ha? Nimaga? Dadam har kun marorni ham olib beradi. Bog'chadan qaytishda men ham olib berardim-ku. Bog'chada men senga olib kelardim, ha? Marojlar olib berardim. Kelmaymi yana? Qachon kelay? Ertagami? Ha. Kechami? Kecha. Kecha kelaymi? Ya ertaga. Bo'l, ketdik men. Biz sumkamga kir, birga olib ketamiz seni. Ketdik. Ketsam keta. Yasamsiga baqa. Shuna gaplar do'stlar, ana shunday qilib endi Amerikaga ketish kuni keldi. Ana shunday qilib sizlarga O'zbekistondagi vloglarim yoqdi degan umiddaman do'stlar. Endi O'zbekistonga qachon kelasiz? Qachon kelasiz O'zbekistonga? O'zbekistonga emas, Jomboyga. Jomboyga qachon kelasiz? Ertaga? Ertaga emas. Bilmadim endi. Xudo xolsa vaqt topib kelishga harakat qilaman yanagi yil va aytib o'tganimdek kinoda o'ynash niyatim bor do'stlar. Xonam bilan xayrlashayapman do'stlar. Xayr. Endi bu qulfada hech kim kirmaydi kelganimcha. Agar Samarqandga kelsangiz, bemalol yotib ketishingiz mumkin do'stlar. Mana endi Amerikaga yo'l olyapman. Mana do'stlar, qarindoshlar, hammasi shu yerda. Akalarim, tog'am, pochcham, hammasi shu yerda. Ketayotgan yangam, bu yerda hammamiz jiyanlaring. Jiyanlarim ko'rsatgandek egizaklar. Xayr hammaga. Ko'rishamiz yana yillar xudo xolsa. Mana do'stlar, yana ko'rishdik. Yana ko'rishdik. Oxirgi vlog. Oxirgi. Endi bosh ko'rmaymiz. Mana xuddi o'sha gapni o'tgan vlogda ham aytgandingiz. Ya bugun lekin rosta kasmaga mana Oybek ketadi, hozir uchib ketadi o'rtoqli. Voy, naqadar zo'r. Naqadar zo'r. O'zbekiston hududidan Oybek chiqib ketdi. Bu do'dir odamni ham syomka qiling. Voy, nima kirmayapsiz ana Umid aka? Biz hozir Bahodir akalarnikidamiz. Oxirgi vlogda nima bir Bahodir villasidamiz hozir. Biz Bahodir villasidamiz. Masharma haqiqiy. Hozir villasidamiz. Mana tepaga yaxtaga chiqib ketaman mana shu.
Mashinadan studiyaga chiqiladi. Aytmoqchi edim ki, oxirgi vlogimizda, ya'ni vlogimda, vlogimiz deb aytsam, kanalim deganingizga o'tgansiz. To'g'ri, u meni kanalim Oybek. Vlogimda bir nima, sad music deydi-ku, bir emotional musika bilan xayrlashgan mamni quchoqlashib xayrlashdi-ku, o'sha astalashtirib musikalar qo'ygandim-da. Ha, ana shunaqalar qilgandim. Endi qilmayman lekin unaqasidan. To'g'risi bir marta bo'ldi. Qanishni. Xudoga shukr, ketyapman do'stlar. Nima desam aka? Qutulayapman. Qutulayapman, to'ppa-to'g'ri qutulayapman mana. Voy. iPhone 10 jaranglab qoldi. Bahodir aka? Ha. Men bugun uchib ketaman. Xudoga shukr. Xuddi shu gapni aytganingiz o'tgan vlogda ham esingizdami? Qanday yaxshi, qanday soz. Oybek bugun ketyapti. Amirxon, taassurotlar qanday? Bugun ketaman men. Qutulayotganimizga shukr. Rahmat. 1 yildan keyin qaytaman do'stlar. Imkon qadar ko'proq. To'r burti bosma. 5 yildan keyin. Keyin ayoqqa to'g'ri ketsam bu yerdan. Va, va, va. Mana shahar bo'lga keldim. Xayr Bahodir aka. Umid aka, bye bye. Aytdim, o'sha tepalikka chiqmaylik, to'xtaydim. O'tgan narsani ko'tarishib mashinaga ketamiz hozir. Qayiqda o'zi? Mana hozir qidirib olamiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Yo, bayroq, rahmat kattakon. Rahmat. Yaxshimisiz? Mana do'stlar, eng birinchi kelganga deganda mana bu ismingiz nima edi? Asadbek. Asadbek birinchi keldi. Hozir aeroportga soat 2 bo'lyapti. Rahmat kattakon kelganingizga. Mana endi kecha vlogda ko'rsatganda choy patni sizga beraman va bayroq akalar bo'lasizmi? Ha. Rahmat, bayroq olib kelgan. Buni xonamga qo'yib qo'yaman, xudo xohlasa ko'rasiz vloglarda. Shunaqa gaplar. Mana rahmat, lekin kech demasdan kelganlaringiz uchun. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Bu kishi ham shu yerda. Endi 12 soatlik samolyotga minamiz hozir. Ay, televizorni ishlab, kamera ko'tarishamiz deshada. O'rganmi bu? Yo, ovozami hozir? Oybek ani joyiga qo'yib yuborasan. Kim kiramansa kirib chiqadi. Voy, kartam bor. O'tga qo'yish social kerak emas, ha? Kirib chiqadi. Menga berib qo'y. Biroz to'xtating. Oshig'ingiz bitta oshig'. Yo'q. Shuni ko'raman. Ko'rdik. Domba tushgan, ko'rdik. Mayl do'stlar, mana shunday kishiga xayrlashga kelibdi. Rahmat hammangizga. Endi yaxshi kunlarda ko'rishamiz, xudo. Amirxonga ham rahmat, kamerachim. Yana kelganda siz mening kamerachim bo'lasiz, ishga olaman. Televizorni ham tashlasangiz ham bo'ladi. Nima bor, umid qilsangiz? Menda bor, lekin nomim shu. Yaqinlardan kimdir ko'rmaysiz? Yo'q, bu ham bersin, sen kirib chiqasiz. Ashkara, ashkara. Xayr, omon bo'ling. Necha umuman devasanda. Endi haqiqiy ketyapman. O'tgan safar xudoga shukr deganingiz, endi ko'rmayman deganingiz, lekin bu sovuq niyatlaringizni xudo qabul qilmagani uchun yana ko'rishdik bizlar. O'shancha har doim yaxshi niyat. Nima sababdan berga soat qo'ygan? Topinglarmi. Televizor turibdi, Samsung soat. Zo'r ko'rdi turibdi lekin soat. Maladesh. Mana do'stlar, shunday qilib yo'lga chiqdik. Soddan keyin Nyu-Yorkda bo'lamiz.
Ayka bo'lishimizga ham 5 minut qoldi. Yonimdagi aka bilan tanish oldim. Agar samolyotda uchmoqchi bo'lsalaringiz, yoningizdagilar bilan tanishish kerak. Nima deydi, muloqotlashib bo'lasiz, zerikarli bo'lmaydi. To'g'ri. Shunaqa, mana keldi. Ana qo'nib keldik, qo'ndik. Mana do'stlar, bizlar uje keldik aeroportga, ya'ni Nyu-York aeroportiga. Ocher deb mana buni aytadi. Bitta yoki 2 dona mana bunaqa ip bo'lsa, mana bunaqa O'zbekistonda aeroporti ham gullab yashaydi. Mana do'stlar, Amerikaga ketish vaqti men ayam Shuhrat aka o'tirgandik. Qaytishda ham shu rahmat, lekin katta ekan. 2 soat kuttirdim, uzr, lekin mana Shuhrat aka sizni hamma so'raydi vlogda. Yeah. Ha? Salom. Salom berib qo'yinda. Buxariskiy shapkalar. Acha achiz. Buxoroniki o'zi shu? Mana bu qanaqa shapka do'stlar, agar bilsalaringiz, Qashqadaryomi? Ha. Bilmadim, kim berdi? Podarka aksiya. Men oqarib ketdim desam, quyosh bor ekan desam. Ana endi Amerikada hayot boshlanadi do'stlar. Zo'r-zo'r vloglar qilamiz-a. Xudo xolasa. Hozir bu yerda endi bizda gapirar, chunki men Nyu-Yorkga ketaman-ku endi. Bizda yomg'ir yog'yapti do'stlar, 2 kundan beri. Me and Metro don't need help. Mill a pint to myself. Full of porn started ATL. Louis Goyard belt.